Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ina Urganchcha nerdan yer bo'ladi? Do'rman. Do'rmandan yerine geldik. Xudo xohlasa. Stolları yaxshisidan qo'yib berdik. Ajoyib мрамор. Mo'kani ham yaxshisidan qo'yib qo'yibmiz. Shampun sadani, gel sadani hammasi bor. Quloqlar hammasi yaxshi, o'zi tortib ketadi. Millat tasadan vajam qo'yib berdilar, uni ham qo'yib berdik. Светлый кухонный bo'ldi bu. Hech mebelga bo'lgan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Xudo xohlasa, ajoyib etib tayyorlab beramiz. Xorazm, Qoraqalpog'iston, Buxorocha. Shuhrat aka, nechik, ko'nglingiz o'rnadimi? O'rnadi, zo'r. Gap yo'q. Allohimiz dard ko'rmasin. Siz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishlaringizda. Siz ham bolalarimiz baxtini ko'rib o'tirgansiz. Esa hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Esa mebel yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib qo'llab-quvvatlamanglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan hammasidan tayyorlab beramiz. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi установка miz Qo'shko'pira bo'ldi. Mebelni ko'rsatamiz. Mana mebeldan boshqacha bo'lib chiqdi. Oxirgi funksiyada mo'ka qo'yib berdik. Quloqlari yaxshisidan qo'ydik. Ko'rsatib o'ting. Qoshiq qo'yadigan mexanizmlar dolchik, yaxshi o'zi tortib ketadi. Sifati yaxshi. Sifatini garantiya qo'yib beramiz. Mebelimiz ko'nglingizga o'rnadimi, ag'a? Yaxshi, rahmat, zo'r. Ajoyib. Yaxshi, yaxshi kunda ishlating, sog' bo'lasiz. Rahmat, sizlar ham sog' bo'linglar. Esa yoqqan bo'lsa layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Esa hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, заказ beraverasizlar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Karvak sharoitga keldik, xudo xohlasa. Кухонный mebel akril, мокрый akrildan tayyorlandi. Stollari иранский. Asan. Hamma qullab mexanizmlari yaxshisidan qo'yilib turibdi, o'zi tortib ketadi. Akril ham законный sidan qo'yilib turibdi, o'zingiz ko'rasiz. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ etaverasizlar. Sizga yaqindan etib, ko'nglingiz yaqindan etib tayyorlab beramiz. Oqindan deysizmi, qorasidan deysizmi, qizildan deysizmi, rangini farqi yo'q. Har xil stilda ishlab beramiz. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Mo'kalarini aytadigan bo'lsam, yaxshisidan qo'yib berdik. Buning toq odamlari bor. Bu mebel kerak sharoitga keldi. Xudo xohlasa hali bu qo'ng'ishlar ham buyuradilar. Buni ham bitirib olib kelib videosini chiqaramiz xudo xohlasa. Yoqqan bo'lsa layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ina Yangiarqa keldik. Кухонный mebel заказ beradilar. Заказ ini olib keldik. Кухня мокрый asfalt цвет da bo'ldi, akrildan. Stollar российский 4 santilik. Masalan, quloqlar vakuum o'zi tortib ketadi. Mo'ykalarini ham yaxshisidan qo'yib berdik. Masalan, tog' qo'ydanlari bor. Yana. Kimga nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32. Ana endi buni 3-chi variantini, akril standart variantini Xorazm, Qoraqalpog'iston, Buxorocha заказ ini ishlab beramiz. Yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham chiqib boradi. Ustobo, nechik ko'nglingiz o'rnadimi? Ajoyib, ajoyib. Ha, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ishlatavering.